Andasın kullasın yaratken igem O'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham Hayotda hech kimga kuning qolmasin Mandasin qo'llasin yaratgan egam O'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham Hayotda hech kimga kuning qolmasin Kimlardir nom berib kesatmog'i bor Ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor Kimlardir nom berib kesatmog'i bor Ko'ksinga tiq qadab eslatmog'i bor Sen kim eding deya muzlatmog'i bor Hayotda hech kimga kuning qolmasin Yaxshilar Doim g'alaba qozonadi. Qayerda ekan bu? Kine? Voy, Usmon. Ne yig'layapsiz? Qayoqda yuribsan? İşte edim. Telefon qilib senga tusha olmadim. Amakinga ham tusha olmayapman. Qayerda edinglar? Amakin kecha ham kelmadi. Mana bugun ertalab ham kelmadi. Ali boyam yok, yok. Ay yürgen durdu, Ali boyu yap getim. Kayoda yuradı Osman, kayoda yuradı. Gene ya, oldu o yüzü basın. Milise'ye telefon kılışımız gel. Şart emez, Milise'ye telefon kılışıyız. Nema ki? Vakt saat kepti, tam alışımız geri. Nema ne vakt saat? Hareket izi koruyun, Şahizade gemeti koyun. Hoz giyinip çıkama. Tok değil. Nema? Peşin geç kazamızdan canozanı yok asırgan mı? Nima peşin? Canozandı. Yine boşladın mı şu hazırlığını? Hazır mı? Sen nima dertte, sen nima dertte? Olgan odam mı, olgan diz mi? Ali boy yok, Ali boy. Ne Ali boy yok, opketkenlerden kekin. Ama kim olgan bu sene? Ali boy bu yakşı odam uygu opketken, dur. Boldu uçur. Senge işim düşmesin. Boldu, Melisa'ya uzun var mı? Uzun topama. Senge iş onu oturup bana. Tok deyin gene ya. Ne ma? Uzizi soğuluk izi akşamaz. Yani yıkılıp net püsüz. Siz yiyem şuna ki odamdan çakırıp itip yürümeyeli. Ne ma kıygın deysen? Siz ondan göre aşkına yıkırıp su için. Bu mesela bor testiz. Aha. İşlerine halk kıygın de ama kıyım top kıygın. Ali boynayam top kıygın. Bu da kırın gene ya. Topa sana. Yukul korurlarken de. Sot organlı boyu. Sotma gen. Sotgan. Ko'p gapirma, bor topib kel. O'g'irlab kelgan, sotib olish nima bo'pti? Iy. Salom qizlar, qalaysizlar? Yaxshi. 2 kundan beri o'qishga kelmaysizlar, tinchlikmi? Layzani otasining mazasi yo'q. Ahvollari og'ir. Ha. Ahvollari og'ir. Mazalari yo'q, sog'liqlari yaxshi emas. Biz o'sha yerda edik. Laysa yaxshimi la hozanchi? Xudoga shukr. Yaxshi bo'lib qoldilar ancha. Siqilmamaylar. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi hali. Xo'p. Men hozir kelaman qizlar. Xo'p. Sabina, ahvollar ciddiymi? Ha, ahvollari ciddi. Doktorlar saqlab qolish imkoni kam deyishyapti. Anchadan beri yuraklar xasta bo'lgan ekan. Bu juda ham ko'p siqilishdan kelib chiqqan ekan. Gaplashdinglarmi, davolasa bo'lar ekanmi? Ha, operatsiya qilish kerak ekan. Bunga Juda katta pul ketadi deyishyapti. Layzani bo'lsa xayol joyda emas. Faqat sen notur uchun mi xo'p? Yo'q, nima notur uchun aman, hammasi joyda. Mayli. Ma unda Layzaga qaray xo'p. Bor, bor, qara.
qilib yaxshi bo'lib ketsinlar de. Jamshid. Shunaqa tez-tez kelib turgan. Ha, bo'ldi de, rahmat. Kelganingdan xursand bo'ldim. Rahmat. Keyin. To'y yaqin ekan. Ha. Vaqtli bo'lgan. Rahmat, Bahrom aka. Endi kam bo'lsa ham ko'p o'rni de ko'rasan. Yo'q, maqlayapsiz, Bahrom aka. Bu to'y ana. Rahmat, vaqtli bo'l. Xursand bo'ldim. Xush keling bilan qo'shaqari. Rahmat. Bo'pti jiyan, kelib turgan. Sog' bo'lasiz. Salomat bo'ling. Lazi. Menga haligi karta raqamini et. Nima qilasan karta raqamimni? O'zi kerak bo'lib qoldi. Sayt. Sen avval nima kerakligini aytgin. Ha, haligi ozmi ko'pmi o'zimmi anaqa qizlar yig'adi-yu, sarpa. O'shanga pul yig'ib yurdim. To'yim bo'lsa deb yaxshi niyat qilib. Keyin o'ylab qarasam, mani to'yim manimcha hali berib bo'lmaydi. Bu ketishdi. Shuning uchun o'sha to'yimga deb yig'ayotgan pullarimni senga bermoqchiman. Sen otingni ishlatasan. Shunga et. Yo, rahmat. Men sen pulingni ola olmayman. Bu nima degani? Chin ko'ngildan aytyapman. Ertaga so'rab turmayman deb endi. Rosta. Etasam? Lekin bu o'zingni puling. O'zim ishlataman deb yig'gansan. Sani puling kerak emas menga. Laziza. Sani otingdan boshqa hech kimi yo'q. Suyanadiganing ham, ishonadiganing ham oting. Baxtingga ilohim har doim sog'-salomat bo'lsin ular. Hozir biz ularni hayotlarini saqlab qolishimiz kerak. Ama sen bo'lmaydi. Xo'pmi? Karta raqamini aytib, men senga tashlab yuboraman. To'g'ri, bu operatsiya uchun yetmasligi mumkin, lekin hech bo'lmasa dori-darmonga yetadi. Mhm. Lekin bilib qo'y. Qaytarish sharti bilan, tushundingmi? Hazillashdim. Rahmat, Sug'diyona. Arzimaydi. Yana nima baloni boshlab kelding? Menga qarang. O'zi shu paytgacha bizga, farzandlaringizga, oilangizga mehr, muhabbat bermagansiz. Bizga umuman sharoit yaratib bermagansiz. Qiyin ahvolda mana shu bolam bilan tashab ketdingiz. O'zim ularni katta qildim. Oyoqqa qo'ydim. Uli joyli qildim. Bir marta bo'lsa ham oldingizga boshim egib kelmadim. Endi hayotim iziga tushganda, yaxshi bo'la boshlaganda Nafisadan ayrildim. Ayol boshim bilan mardlik qildim. Nega siz nomardlik qilasiz? Nima qilib nomardlik qildim? Nomardlik qilganingiz shundaki, yurib turgan ishlarimga to'sqinlik qilyapsiz. Sen bilan mana umuman ishlarim yo'q. Shunchalik nomardmisiz? Yana o'zingiz bilmaganlikka olib o'tirishingizni qarang. Ey, maqsad yo'q. O'zingiz borishga betingiz chidamasdan xotinchingiz jo'natdingizmi? Mana o'zim keldim.
Nima gapingiz bo'lsa? O'zimga ayting. Bu maydalashma. Xotinchingiz sexga kelib, qayoqdagi bo'lmagan gaplarni gapirib, meni sharmanda qilmoqchi bo'ldi. Nima? Menda qasdingiz bormi? Bo'ldi. Og'zingni yo. Men og'zimni yumadigan vaqtlar o'tib ketgan. Bir kami, sanlarni ishingga aralashishim qoladi meni. Agar shu ish qilgan bo'lsam, o'zim hisob-kitob qilaman. Xotinchingizga borib yetib qo'ying. Agar bir marta oyog'imi tegida yursa, onasidan tug'ilganiga pushaymon bo'ladi. G'ayrat, anov qizni topding. Nima qilaylik? Oldimga olib kel. Xo'p, xo'p, ustoz, bo'ldi. Boshqa qaytarilmaydi. Vaqtliroq kelamiz endi. Xo'p, bo'pti. Ha, nima dedilar? Kechasi ham o'qishga kelasanmi deyishdi. Men aytdim-ku senga, hech kim yo'q. Ha. Shunaqa paytda ham keladimi o'qishga? Ha, bo'pti. Sen o'qishni qo'y. Ertaga firmaga borishimiz kerak. Yana nimaga? Ay, ishga nimaga bo'lardi? Vaqtda kam ishlamaysanlar dedi-yu. Ha, endi ishlamaymiz degani bormaymiz degani emas-u. Borish kerak, gaplashish kerak. Ha, borish kerak-ku baribir. O'zi bor yo'g'i mana shu yerdan pul keladi. Boshqa joyi yo'q. Xarajatimizni ko'ryapsan hozir. Ha, bo'pti, borsak boraveramiz. Bo'pti. Xullas. Nimadir deb Bahrom akaga tushuntirish kerak. Faqat nima deymiz endi? Vaziyat to'g'risini tushuntiramiz. Ishimiz ko'payib ketdi deymiz. Odam ko'yib tushunar. Bilmadim. Lekin jihatimizdan oshib ketdik-da. Telefon qilsa ko'tarmaymiz, javob bermaymiz. Sanda ko'tarma, ko'tarma deding. Mana. Mana aybdor. O'zingchi qizing bilan yurganing. Urushib ham ketding mana. Ishlash kerak endi. Hali kontrakt to'laganim yo'q. Ha, bo'pti. Gapiraverma endi, yur. Ovqat-ovqat olib berarsan menga. Kecha olib berdim-ku. Ha, bugun ham olib ber, yur endi. Bo'pti, yur. Qayrat. Ov keldim. Kiring. Qurliqqa. Irodaxon. Ravshan. Sen şu yerde bo'pdir. Ben Irodaxon bilan o'zim gaplashaman. Nima gap, tinchlikmi? Nima vohimi? Bolalaringiz qo'rqitib yuborishdi-yu mana. Shahlo, o'tir. Tinchlikmi? Sen meni o'g'limni tanimaysanmi? Yo'q, tushunmadim. Kim haqida gapiryapsiz o'zi? Laziz haqida. Voy. Laziz siz o'g'lingizmi? Mana xabarim yo'q edi, to'g'risi. Men bilmagandim. Uni atrofida o'ralashib qolsan. Bu nima deganingiz?
Nima siz bizni biror joyda ko'rdingizmi? Mani qanaqa qiz deb o'ylayapsiz? Men faqat siz bergan vazifalarni bajaraman bo'l. Mani boshqa ishlarga umuman vaqtim yo'q. Unaqa demay. Men osmondan olib gapirmayman. Bilib qo'y. Ey qiz. Qadamingni o'ylab bos. Lazizdan uzoq yur. Ham xizmat, ham tuhmat ekanda. Sizga kim qanaqa gap yetkazgan, buni men bilmadim. Lekin men doim o'zimni ishimni bilib qolaman. Shu paytgacha sizga ishonch izohlaganman-ku, to'g'rimi? Ha? Nima menga ishonmaysizmi? Ishonaman. Faqat seni ogohlantirib qo'yapman xolos. Tushunarlimi? Tushundim. Ertaga oldinga bir odam boradi. Nima qilishni o'zing yaxshi bilasan. Xo'p. Tushundim. Menga ruxsatmi? Ruxsat. Yaxshi qoling. Uf. Sen doim yonimda bo'lishing uchun o'zimdan yuvoshgina quyoncha yasamasam bo'lmaydi-da, amakijon. Ya keldingizmi? Yaxshimisan? Yaxshimisiz? Ha, tinchlikmi? Kayfiyating yo? Bugun kecha hech kim uyingizga so'rab bormadimi? Yo'q. Tinchlikmi? Tinchlik emas. Ishxonaga ichki ishlardan kelib sizni so'rab ketdi. Tushunarli. Yurchi. Eşiğini yap. Endi gapir. Nima deyishdi? Kelib, sizi so'rashdi. Menimcha, vaziyat jiddiy. Yana kelamiz deyishdi. Ehtiyot bo'ling. Uyingizga ham borishlari mumkin. Demak, bostiqning ishi bizgacha yetib kelibdi. Endi men nima qilaman? Ha? Meni bola-chaqalarim bor. To'y qilishim kerak. Singlimni uzatishim kerak yaqinda. Vaziyatim og'ir hozir. Onam ahvoli og'ir. Unda men qamalib ketaman. Meni oilamga kim qaraydi? Kim bosh bo'ladi? Ey. Men ham pistoletni ichiga qo'yganman-ku. Abduvohid. Bu ishlarning hammasini men qilganman. Javobini ham o'zim beraman. Sen, hech narsani o'ylama. Davron bilan bo'lib o'tgan voqeani esla. Sen, qancha men uchun qayg'urding. G'ayrat bo'yib ketgandachi. Nimalar qilding? Qayergacha bording? Hammasidan xabarim bor. Sen ukam, xotiroma. To'yini ham qilasan. Oilani ham davolatasan. Hayoting oldin qanday bo'lsa, shunday davom etadi.
hammasiga o'zim javob beraman. Hormin. Bor bo'ling. Kayfiyatingiz yaxshi, ko'zdaymasin. Xudo xolasa, biz ham alohida bo'lib chiqmoqchimiz. Rostdan. Siz uchun xursandman, Nigor, lekin siz ketsangiz men bir o'zim zerikib qolaman. Uyqulab qoladi-ku. Endi chiqmasak bo'lmaydi. Bola asrab olmoqchimiz. Rostdan. Ha. Yaxshi narsalarni o'ylabsizlar. Chunki baribir yetimni boshini silash bu eng katta savoblardan biri. Rostdan ham Nigora, siz uchun juda ham xursand bo'ldim. Rahmat. Mana, Xudoga shukr, o'zingizning hayotingiz ham sekin-asta o'z iziga tushyapti. Qilgan sabrlaringizni mukofoti shu. Ha, Xudoga shukr. Xudo xohlasa, shu hafta chiqib ketmoqchimiz. Lekin shu yerda yashasangiz ham bo'lardi. Uy katta bo'lsa, men ham jiyanimni ko'rardim. Tez-tez kelib turamiz, xavotirim Minora. Mashinada tashqariga chiqib kelay. Akmal akam kelgandilar. Xo'p, xo'p. Feruza. Shahrizoda. Usmon. Ha? Voy dadasi. Dadasi qayerdasiz? Nimaga telefoningiz o'chib? Ali boy qani? Qani Ali boy amaki? Men keyin tushuntirib beraman hammasini. Endi meni tushuntiras? Qani bola? E baqirma menga. To'xtanglar. Dadasi. Qayerda edingiz? Telefon qilsak telefoningiz o'chib. Keyin men hozir o'zimga kelib olay. Kola bormi? Yo'q, ichib qo'ydim kolani. Bor. Bitta muzday kola olib kelgin. Muzday, vodoproddan suv iching. Bo'ldi, bor olib kel. Yo, olib kel degan ekan, olib kel. Men baqirmay menga. Men baqirras. Ali boyni sotib kelyapsiz, qo'yda qo'y. Sotganim yo'q. Bo'ldi, qil. O'zim mana shu ko'zingiz ko'rgan odam. İkincisiga urib ko'zingizni chiqarib qo'yish kerak edi. Qo'lingizni ko'tarib kelishingiz kerak edi. Bo'ldi, yetar, yetar, chiqib ket. Hoz tushaman. Yana nima baloni boshladi ekan? Bu fermani ham rosa sog'inibman. Zo'r paytlarim shu yerda o'tgan. To'g'ri. Agar yo'q demasangiz, oldingizga qaytsam. Nima bo'lganda ham sizni tarbiyangizni olganman, tog'a. Bu hunarni sizdan o'rganganman. Boshqa joyda ishlashim noto'g'ri deb o'ylayman. Bahrom. Sen hozir o'sha o'zing ishlaring qilaver. Azamat boyga bergan va'dam bor buning ustiga. Shuning uchun Davronni oldi yurib turaver.
Kerak bo'lsa, o'zim chaqiraman. Hozir bizni ko'rib turibsan. Hammas joyida. Lekin bir kun kerak bo'lasan. Hozir ishim bor. Mayli. To'g'ri, siz nima desangiz shu. Faqat mendan xafa bo'lmasangiz bo'ldi. Hammas joyida. To'g'ri. Shu kunlarda bir narsa o'ylab qo'yganman. Anchadan beri vijdonimni qiynayotgan narsadan qutulmoqchiman. Tushunmadim. Bu nima degan? Xullas, yaxshilik qilmoqchiman. Yaxshi, yaxshi. Mayli. Tinch bo'lsang bo'ldi. Qani yur. Nima bo'ldi? Aliboy qani? Gapiring. O'zingni bosib ol, hozir jutdiraman. O'zimni bosganman. Yur, ichkariga kirgin, jutdirib beraman. Hozir tushuntiring. O'zingni bos, beruza. Hozir jutdirib beraman. Ichkariga yurgin. Gapiring. Aliboy qani? O'tir. O'tiraman. Oldin o'tirgin. Aliboy qani, gapiring. Nimaga jimsiz? Uni tashlab keldim. Kimga? Kimga tashlaysiz? Ota-onasiga. Ha, ota-onasi yo'q degandingiz-ku. Ko'chadan topib oldim degansiz-ku. Ol deganmidingiz? Siz menga yolg'on gapirdingiz. Ha, hammasini senga tushuntirib beraman. Nimani tushuntirasiz? Nimani tushuntirasiz? Bo'pti, o'zingni bosib o'tir. O'tir. Senga ko'p hayajonlanish mumkin emas. Xullas, meni yaxshilab eshit. Eshityapman. Gapiring. O'zingni bosib olgin, iltimos. Sen o'zingni jiyaningni o'g'liga qarading. Yani Davronni bolasiga. Nima? Davronni bolasiga? Hazillashmang. Hazillashayotganim yo'q. Nima? Siz meni opamni nevarasini, jiyanimni o'g'lini o'g'irladingizmi? Qanaqa odamsiz? Feruza. Nimaga bunaqa pastkashsiz? Feruza. Vijdonsiz. Feruza. Nima qilgan bo'lsang, qilmang edi. Qilmang edi. Bo'pti, o'tir, o'tir. Feruza. Mazza yo'q edi. Majbur bo'ldim. Shu bola kelgandan keyin yaxshi bo'lib qoldingki o'zing. Hammasi o'zgardi. Bolaga yaxshi qarading. Siz buni menga yaxshi bo'lsin degan maqsadda qilmagansiz. Siz ulardan pul undirish uchun qilgansiz. Yana pastkashlik qilgansiz. Qachon odam bo'lasiz? Qachongacha shunaqangi harom pullarga yashaymiz dadasi? Yetar, yetar, yetar. Feruza, Feruza, harom pullar emas. Yaxshiyamki, Davron sizni o'ldirib yubormabdi. Davron bilmaydi. Qanaqasiga? Chunki unga bolani boshqa yo'l bilan olib bording. Uni olganimni bilmaydi. Unda? Unda Davronga o'zim aytaman.
Firuze! O'zim aytaman. Firuze, to'xta! Sizni pastkashligingiz, iflosligingiz bilsin. Firuze, agar aytsang, meni o'ldiradi Davron. O'ldirsin! Firuze! O'ldirsin! Firuze! Men nima qilgan bo'lsam, sen uchun qilganman. Kerak emas. Bunaqa yashaganda o'lganim yaxshi. Ket. Jonim. Ket. Jonim demay ketding. Qayda mamani Firuze? Sen uchun qilgan bu. Mana aybim oilam o'ylaganimmi? O'ylamang. O'ylamang o'ylam. Meni ham o'ylamang, qizingizni ham o'ylamang. Iltimos. Sizni ko'rgim kelmayapti. Sizdan nafratlanyapman. Firuze. Ketding. Ketding. Mayli, mayli. O'zingni bosma, keyin gaplasharmiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Bahrom aka, yaxshimisiz? Xush kelibsizlar. Bahrom aka? Vaqt akam. Keling, ishdan haydalding dedilar. To'g'ri eshitibsizlar. Iltimos, shunaqa qilmang Bahrom aka. Bir marta imkon bering. Vasiyatimni bilasiz-ku. Shosalim. Men senga necha marta imkon berdim? Har doim ko'yningga qaradim. Endi senga boshqa imkon berish yo'q. Hech bo'lmasa aka, men qolay ishda. Sen gapirma. Sen kemasdan turib, hamma yonni rasvo qilding. Bo'ldi, endi ketishlaring mumkin. Aytgancha. Ano. Hayrat voy o'g'liga salom etib qo'y. Nimaga borasan o'sha yerga? Mana, ishsiz qoldik. Nima ish qilasan? Bitta shotdamish, tiqilib yotibdi. Kerak bo'lsa, seni ham olib kirib qo'yaman. Shart emas. Otxonang boshingda qolsin. Kerakli paytda bu yem yo'q bo'ladi. Endi nima qilaman? 3-4 kun ko'rinmay turishim kerak. Manimcha yo'lini topdim. Assalomu alaykum, keling, xush kelibsiz. Yaxshimisiz? Yaxshimisman. Doktor qani? Yuragim sinyapti. Shifokorimiz ketgandilar. Ertaga kunduzi keling, ko'rib qo'yishadi. Nima? Kunduzi? Ertagacha o'lib qolsam kim javob? Hozir yordam beraman. To'xting. Yuring. Voy. Shoshilmang, yuring. Voy. Suv bering, suv. Xo'p, hozir. Keling.
Yuragim. Yaxshi mısınız? Voy. Tinchlikmi? Ular yuraklar orib qotdi. Tekshirib qo'y. Nima bo'ldi hozir qaraymiz. Yaxshi mısınız? O'zingiz noqulay his qilyapsizmi? Yaxshi emasman. Yuragingiz qachondan beri og'riydi? Ertalabdan beri og'riyapti. Xo'z. Assalomu alaykum, Lazzaka. Ke o'tir. Sen Bahrom bilan firmada ishlarkansan. Shu gap to'g'rimi? Ha, ishlayman. Maqsading nima? Sen umid bilan ham ishlagansan. Agarda biror g'araz niyating bo'lsa, seni hozir ogohlantirib qo'y. Sanda qallani tanobini tortib qo'yish bizaga cho't emas. Shuning uchun aqling yig'inda kim tarafdaligini bilib ol. Bir iborani eshitganmisiz? Xo'sh. Dushmanimning dushmani meni do'stim. Men bu yerga aniq maqsad bilan keldim. Meni düşmanlarım sizga ham düşman bo'lishadi. Oldin noto'g'ri xayollar bilan yurgan ekanman. Ularni do'stim deb bilgan ekanman. Akam deb o'ylanman. Lekin hammasi soxta ekan. Bu hayotni pul boshqarar ekan. Afsuski, buni kechirib yetdim. Agar voqliqni tushunganimda bunchalik qiynalmagan bo'lardim. Lekin bu narsani siz yaxshiroq tushunasiz. Ha. Sanda ancha yaxshi tushunaman. Lekin men bitta narsaga tushunmayapman. Sandan menga nima foyda? Nima sen shunchalik zo'rmisan? U! Mahallam, xoligancha gaplashaman, ishing bo'lmasin, tushundingmi? Xolam bilan pochchamni qaytarmoqchimiz. Hammasi tugadi, yetadi. Men uylanyapman. Nima? Siz esiz yeb qo'ydingizmi? Qanaqasiga uylanasiz? Mandasin qo'llasin yaratganigam. O'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Siz meni sabr bilan erishgan baxtimsiz. Kelta kesakka qanot bersa, o'zini ajdarhoman deb o'ylarkan. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Kimlardir nom berib ko'rsatmoq bor. Ko'ksinga tiq qadab eslatmoq bor. Kimlardir nom berib ko'rsatmoq bor. Ko'ksinga ikkinchi bu yoqqa qadamingni bosma. Senga ering to'g'rimi? Opam yordam bera olmaydi. Bizraymayki. Sen kim eding deya muzlatmoq bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin.
yana kımmet buladı. Baya ki bilmese hikmet buladı. Ben de sin bir yana minnet buladı. Hayatta hiç kimge külün kalmasın. Senge hem vakt külüm baksa ger hasta. Men adam kıl gelmen deydi bir pasta. Dostkinem bazılar şundayın pasta. Otan yetip koy. Men bilen oynaşmasın. Oo, yokar. Bu yolundan kayıt. Ahmedin'i düşman tartıp almasın. Bu yolda yıkılıp tartsan da azap. Hayatta hiç kimge künin kalmasın. Bendesin kullasın yaratken egem. Uzudan uzgege muhtaç kılmasın. Ahirge bir günlük ömrin kalsa ham. Hayatta hiç kimge künin kalmasın.